bizi ko'p davlatlarda bo'lganimizni, sport sohasida, futbolda bu dunyoda bunaqa akademiya bo'lmasa kerak. Ertaga mana futbol federatsiyasi prezident bilan memorandumimiz bor. Uchrashib, kelajakda shu akademiya bilan O'zbekiston ko'p narsa o'rganish kerak, ko'rib turibmiz bu akademiya sohasida hamkorlik qilib birga ishlasak juda ham xursand bo'laman. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz rahbariyatiga, akademiyaga. Xudo xolasi endi bu birinchi tajribamiz emas, kelajakda ko'p birga hamkorlikda ishlaymiz degan umiddamiz. O'zbekistonga ham boringlar, mana birgalashib ishlab taklif qilamiz. Kutib qolamiz O'zbekistonni.